Amali matematika bakalavriyat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot, loyiha texnologik, tashkiliy boshqaruv, ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish, pedagogik, umumiy o'rta va o'rta maxsus, professional ta'lim tizimida. O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi va tarmoq ilmiy tadqiqot institutlarida, ishlab chiqarish korxonalarida, oliy ta'lim muassasalarida, axborot texnologiyalari, matematik va dasturiy ta'minot bilan shug'ullanuvchi idora va tashkilotlarda, amaliy matematika va axborot texnologiyalari yo'nalishidagi nodavlat tashkilotlar va davlat boshqaruvi idoralarida kompleks masalalarni yechish va boshqalar.